assalomu alaykum hurmatli facebook dostlar. sizlar bilan jamoatchi faol yo'lchiboy ismoilov o biz bugungi kundagi rivojlanishlarga bugungi kundagi islohotlarga islohotlarga befarq bo'lmaganligimiz uchun tuman respublikadagi respublikadagi bu holatdan kelib chiqib deputatlarga bo'la turgan munosabatga munosabatga bir faol sifatida hop bugungi kundagi islohotlarga befarq odam emas sifatida shuhrat musayevni munosabatiga biz munosabat bildirgandik yana munosabat bildirishibdi biz shu narsani fikr qildikkio shuhrat musayev pozitsiyasi o'sha befarq emas odamni pozitsiyasi emas ekan biz o'sha yigit bilan qisqa qilib aytganda bir adi badi aytishlikka uni uni o'sha haligi maqtanib men unaqa qilib tashlaganman men bunaqa qilib tashlaa degan gaplariga ge javob qaytarishlikka qaytarishlikka biz o'zimizda o'zimizda bir inson sifatida kuch topolmadik sababi bizni aqlimiz bizni iymonimiz shu yigit bilan yigit bilan hop badi aytishib buni buni m bunaqangi bir tuturuqsiz gaplarini eshitishlikni biz o'zimizga ep ravo ko'rmadik shuhrat musayevni omadini bersin o'zini pozitsiyasida mustahkam bo'lsin tiliga ehtiyot bo'lsin shu tilni boshi tildan keladi insonni boshiga u dunyoyu bu dunyo qiyinchilik tildan keladi shuhratjonni shu tiliga ehtiyot bo'lishligini xohlardik sababi shu tilini orqasidan o'ziga atrofidagilarga albatta zarar tegadi bu til shunaqangi narsa biz shu bola bilan tortishishlikda xuddi nimagadir kessak otib o'sha kessakda o'sha nimanidir bir chachratishlikni chachratishlikni bi his qildik biz shu yigitni shu bunaqangi qilib bunaqangi qilib buna bahs munozara qilib bu odamni odamni shaxsiyatiga geti tegib o'zini osmonda ko'rib xuddi go'sht bilan benzinni narxini tushirib tashlagan odamdek benzinni ko'tardim tushdimi go'shtni ko'tardim tushdim ha go'sht hozir menga qaranglar yigirma besh minga tushib qoldiyu shuhratjon ko'targandan keyin benzinni narxini gapirmay qo'yavering tekin bo'lib qoldi hamma metanni olib tashlab benzinda yuribdi salomat bo'linglar